Sergeli tumani O'zar ko'chasining 30 gektar yer maydoniga 72 ta ko'p qavatli turar joy qurish rejalashtirilgan. Hozirda 65 ta uyning qurilish ishlari olib borilmoqda. Turkiyalik mutaxassislar bilan hamkorlikda amalga oshirilayotgan qurilish ishlarida 400 nafar turk va 650 nafar o'zbek quruvchilari ish olib borishmoqda. Qurilayotgan uylarning har biri 7 qavatli bo'lib, unda ilk bor Turkiyaning tunnel qolib texnologiyasidan foydalanilmoqda. Avvallari uylarni qurishda devor qismiga alohida, yuqori qismiga alohida tarzda beton qo'yilgan. Siz ko'rib turgan mana bu qoliblar esa uyning ham devor, ham yuqori qismiga bir vaqtning o'zida beton qo'yish imkonini beradi. Bu yerda uy qurish ishlari yil oyini oxirida boshlandi. Shunga qadar 65 ta uy qurilish ishlari boshlab yuborilgan. Bu tunnel qurib afzalligi shundan iboratki, bunda suvoq ishlari bajarilmaydi. Bu tayyor bo'ladi, qolib olingandan keyin faqat badozlash ishlarini olib borish mumkin. Bitta qo'yganda bitta tashqi qismi tayyor bo'ladi. Buni afzalligi shundaki, yana bir tomonlama suv bilan bog'liq bo'lgan mokriy protsess deyiladi. O'sha ishlardan qutulamiz. Birdaniga qish mobaynida ishlarni badozlash ishlarini olib borishimiz mumkin. Shuni ham ta'kidlash joizki, mazkur texnologiya uylarni qisqa muddatda, shu bilan birga sifatli qurish imkoniyatini taqdim etadi. Biz hozir 34 metr balandlikdagi bashni kranga chiqib, bu yerdagi barcha qurilish ishlariga guvoh bo'lmoqdamiz. Bu yerda 2 oy davomida o'zining faoliyatini Eyyubda Keshin olib bormoqdalar. 34 metr yükseklikte çalışıyoruz. Tünel kalıp sistemini Özgüven Anonim Şirketi adı altında, onun bünyesi altında Özbekistan halkına hizmet etmek için buradayız. Tünel kalıp sistemi oldukça hızlı, seri ve çabuk bir şekilde yapılan, aynı zamanda da depreme ve doğal afetlere bütün inşaat yapı sistemlerinden daha fazla dayanıklı olarak inşa edilen bir sistemdir. Bu sistemi Özbekistan'a getirmekten gurur ve mutluluk duyuyoruz. Uylar atrofida zamonaviy sport maydonchasi, bolalar o'yingohlari, dam olish maskani, kutubxona, maishiy xizmat ko'rsatish majmualari ham fuqarolarga foydalanish uchun topshirilishi rejalashtirilgan. Bugungi kunda yurtimizda aholini uy-joy bilan ta'minlash bo'yicha zamonaviy tizim yaratildi. Shu bois shahrimizning har bir tumanida fuqarolar uchun ko'p qavatli turar joylar bunyod etilmoqda. Sergeli tumanida olib borilayotgan katta qurilish ishlari ham 2018 yilning oxirigacha yakuniga yetkazilishi ko'zda tutilgan bo'lib, kam ta'minlangan, yordamga muhtoj, mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilari va imkoniyati cheklangan fuqarolarga topshiriladi.